Ko'cha bor, a? Ko'cha bor. Ochildi. Так, эме. Могуну металлоломго тапшыргыла. Кимики бул? Көрдүңүзбү, мына жол жок. 3 метр жол калыптыр. Сезип атам, урдуңуз, жыттанып атабы? Карабайсыңарбы? Ушу ряд тияктан баштап мына тоого чейин барыңар көчөсүңөр мына. Бу жерде эч ким калбайт. Мына кара, туалеттен суу сагып атат. Мына кара, мына бүт мынакей. Бүгүн алып таптаза кылып койгула. Кара, тротуарга мастерской кылып алыптыр. Мыналар явно мына чыккан архитектор. Могулардын баарын алдыргыла. Карачы мына. Mana снос bo'lyapti hamma yerda. Yaxshi, mana O'shda uni kishi uchun zo'r ishlar bo'lyapti, yaxshi, yomon emas. Endi mana bu tarafda yashaymizda biz. Oldin UNESCOga kirgan degandi. Biz arxitektoraga borib dokument qilaylik desa, yo'q, bu yerga hech qanaqa стройка mumkin emas deb, UNESCOga kirgan deb ruxsat bermas edi. Endi hozir sizdan bitta iltimos. Hozir mana снос ga tushdi hamma yo'g'imiz. Jindaydan shu bir arxitektura tomonidan bizga bir dokument qilib bersa. Misol uylarimizda ikkita, uchtadan kelinimiz bor, qizlarimiz ajrashib kelganlarimiz bor, beshta, oltita odam yashaydi endi, семья bo'lib. O'shanga bir uyni ichiga uy solgani ruxsat bo'ladimi degan maqsadda gapiryapti. Ажаба, көчөсүңөр. Чек беребиз, көчөсүңөр. Полный kechadimi? Баарыңар көчөсүңөр. Мыналар баары көчөт. Мына эч ким калбайт. Мына кара, мына тоо турат. Ушу ряд тияктан баштап мына тоого чейин барыңар көчөсүңөр мына. Бу жерде эч ким калбайт. Bo'lmasa hozir tegmay turar edik ekanda unda. Жок, азырынча тие бергиле. Көрдүңүзбү, мынакей тоо турат уже. Булар баары мына караң, 3-6 чыкса уже наркы эч нерсе калбайт. Туурабы? Мына 3 Shu полный ketyapti. Баары кетип атат. Мына баары кетип, мына баары кетип атат. Булардын баарын көчүрөбүз.